nima sportga qiziqishim, o'zim ham sportdan chiqqan yigitman, yani boksdan chiqqan yigitman. Shunga Islom akam shunaqa kelgan, mana bu sportda mana hozir o'zidan O'zbekiston yigitlarimiz hammasi shunaqa chiroyli bo'yliga tushib, o'zini ko'rsatib, juda ham mana shu O'zbekistonimizni, ya'ni yana ham mana shu bayrog'ini yuqoriga ko'tarib yurtimizni, O'zbekistonimizni butun, ya'ni olamga tanishtirishdi. O'sha bahotda xursandmiz.